Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Sizlar bilan men har doimgidek usta Muhammad Yusuf. Hammalaringni Ramazon oylarida sog' salomat, Alloh taolo hammalaringga kuch-quvvat berishini tilab qolgan holatda biz navbatdagi tunikafon xizmatimizni Xudo xolasa Andijon viloyati Qo'rg'ontepa 2-bo'limda Xudo xolasa mana shunaqa chiroyli ko'rinishda tunikafon xizmatini yakuniga yetkazib berdik, qadrdonlar. Xo'p, do'stlar, bu xonadonimizga 104 kvadrat tunikafon ishlatganmiz, material list rasxod qilganmiz, qadrdonlar. 1 kvadrat tunikamizni 135 ming so'mdan xonadon egasini bir dona samarezga ham ovora qilmagan holatda xizmatlarini Xudo xolasa mana shunaqa chiroyli holatda yakuniga yetkazib berdik, qadrdonlar. Xo'p, ishlarimizni ko'ringlar. Agar sizlarga ma'qul kelib qolsa, sizlar ham tunikafon qilgizmoqchi bo'lib o'ylanib yurgan bo'lsanglar, bemalol ekranda turgan raqamlar orqali biz bilan bog'lanib, xonadoninglarga mana shunaqa chiroyli tunikafonlarni qilgizishinglar mumkin bo'ladi, qadrdonlar. Xo'p, do'stlar, yana bir narsani aytib o'tib ketamiz. Ishlatilayotgan materialning kvadratiga hisoblanadi, joyingizning kvadratiga emas. Sababi buni aytishimizning tunikafonda bukilish, qayrilish, ustma-ust qatirilish bor. Shuni hisobiga joyingizning kvadratidan ko'proq material ketadi, qadrdonlar. Sizlar ketgan materialning kvadratiga pul berganingiz uchun joyda kvadratdan ko'proq material tunikaga pul berasizlar. Xo'p, bu xonadonimizga oq rangga shokolad rangdan qilib berdik. Sababi tarnovlari shokolad o'zi bor ekan. Biz Internetga qo'yiladi, to'g'rimi? shunga moslagan holatda tunikafonlarni qilib berdik. Xullas, qadrdonlar, bu xonadonimizni 14 million so'mga ichkari shapka, ko'cha shapkalarini taglari bilan chiroyli tunikafonlarni qilib berdik. Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Mana Xudo xolasa kosmoslarimiz tayyor holatda Buxoro hamda Samarqandga jo'natilmoqda, qadrdonlar. Kimga mana shunaqa kosmoslar kerak bo'lsa, bemalol bizga bog'lansanglar, Xudo xolasa atigi 2 million so'mdan Xudo xolasa yuklab beryapmiz. Faqat yo'l kirasi o'zingizdan bo'ladi. Olaver.